Labingda boling asalday, tilingda so'zing g'azalday. Qanday qilib bitta trend odamga двойной нагрузка berish mumkin? Ikki taraflama. Bitta trend o'zida ikki marta siqilishi mumkin odam. Birinchidan, labingda boring asalday deyish uchun prava yo'q. Ikkinchidan, tilingda so'zing g'azalday deyish uchun ma'da nemde qiladigan yo'q. Bu qanaqasiga bu trend? Haligi высший kategoriyadagi baxtli insonlar uchun chiqarilgan trend bu. Biz nima? Biz chiqaron, biz yerdan chiqqan qo'zg'orinmizmi yo biz qaysidir emlatgani vaqtida olmaganmizmi? Biz nima qildik biz? Qayerda xato qilyapmiz biz? Yo, men hamma odam baxtli bo'lishiga qarshi emasman. Hamma baxtli bo'l, lekin men ham qolib ketmay. Men ham qolib ketmasligim kerak-da. Men ham birga ketishim kerak-da hamma bilan. Bu yemagan trend mana shu, yemagan trend. Bu gunoh bu maqtanish, ashna qilib bu. Ashnaqa.